Audio Jungle. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, barcha birchalaringizga alo kayfiyat tilaymiz. 6-may sanasi tabriklarimiz davom etadi. Azizlar, ayni paytda Qatag'on tuman Hayot qishlog'idamiz. Kuni kecha albatta Umidjonni Sevinch oyini baxt oqshomini birgalikda nishonladik va bugun Aslam akamizni Dilbar opamizni xonadonlariga tashrif buyurdik. Albatta volidalari jannatlari Rohat onamizni, Lola onamizni xursand etish uchun dunyodagi eng chiroyli guldastalar, mehr to'la so'zlar ila tabriklab qo'yish istagidalar. Biz yaqinlar tabrigi ijodkorlari sizning xizmatingizda onajonlarimizni xursand qilamiz, oilaga xursandchilik ulashamiz. Biz boshladik. To'ylar bo'lsin har insonning uyida. Tilak bo'lsin har bir shirin so'zida. Ota-ona 2 yoshni quvvatlab, seplar yig'ish bo'lsin fikru o'yida. Aytishlaricha inson 3 marta dunyoga kelar ekan. Ya'ni onadan tug'ilganda, turmush qurganda va farzand ko'rganda. Demakki sizning 2-chi tavalludingiz muborak bo'lsin. Endi siz nafaqat o'zingiz uchun yashaysiz, balki juftingiz uchun kulib, juftingiz uchun quvonasiz. Qalbimning bog'ida ochilgan lolam. Xudojonlar, endi do'stmiz, sherikmiz. Ekalasini baxti bilan tirikmiz. 7 yot begona edi jonimiz. Ana endi qo'shilib ketar qonimiz. Oy tug'sa ham tug'sin shularimizga. Kun tug'sa ham tug'sin shularimizga. Yoshingizni o'rab oldiga monimiz. Bolangizdek bo'lsin boshi omonimiz. Oq bilakligim bilaklaring kuchga to'lsin. To'yni tavof ayla, ko'zing qursin. Safar turib, keng hovlini supurgaysan. Ko'chalarga xush nafaslar urilsin. Egil qizim qaynotangga salom sol. Yana egil qaynonangga salom sol. Qadimiy beshiklar tuzab kelarman. O'lgin, o'zgin Nurxonangga salom sol. Bugun ana shu maqtoba kelinimizni chiroyli ta'zimlari barcha barchangizga arvoh bo'lsin. Azizlarim, bugun ana shu qutlug' dargohga Yaqinlar tabrigi agentligiga ham tashrif buyurganlar. Keling, sizlarni guldiroz qarsaklariz ostida Yaqinlar tabrigi agentligining bosh tuhandoni Ixtiyorjonni biz davramiz badiy maydoniga, markazimizga taklif qilib qolamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Fayzli xonadonga tashrif buyurgan aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, qadrli onajonlarimiz, barcha-barchalaringizga ayyomlar muborak bo'lsin. Bugun Fayzli xonadonga tashrif buyurar ekanmiz, Dilbar opamizni bugun talablari, istaklariga binoan tashrif buyurdik. Kechagina Umidjonni, Sevinch oyini baxt oqshomiga ham tashrif buyurgan edik. Bugun ikkita jannatim, onajonimga birgina she'rimiz uchun yana bir bora kelishimizni iltimos qilgandilar. Shu she'ringizni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan edik. Imkon bo'lsa onajonlarimni shaniga ijro etib bersangiz. Onajonim yolg'iz boshlari bilan yelkalarida shuncha g'am tashvishlarni ko'tarib, biz farzandlarni ham ota bo'lib, ham ona bo'lib voyaga yetkazganlar. Deya iltimos qilganlar. Imkon bo'lsa marhamat qilamiz, Lola onamizni, Rohat onamizni bitta chiroyli qarsak yelar sadosi ostida
taklif etsek, onajonlarimizga ushbu she'rlarimizni o'qib beramiz. Marhamat. Onajon, men bitta xohlagan, yoqtirgan she'ringizni aytib bermadingiz. Onam bizi uchun qancha mashaqqatlarni boshlardan kechirganlar, boshlardan ro'mollar tushmagan, qo'llari duodan to'lmagan Munis va Mutabar onajonim. Otamdan qolgan yodgorimiz, farishtamiz, yoshlik chog'larimdan niyat qilardim. Xudoyim taolo bizga ham davlat bersa, ishlarimiz o'ngidan kelsa, farzandlarimni uyli joyli qilsam, onajonlarimga dunyodagi eng chiroyli guldastalarni taqdim etsam, dunyodagi eng shirin so'zlar, dunyoni shodligin oyog'ini ostiga sotsam deb niyatlar qilardim. Allohga ming shukrki, birin ketinlik bilan onajonlarimda duolari ila erishib kelyapman. Yaratganga ming shukrlar. Bola onajonimga rahmatlar aytaman. Yaratganga ming shukrki, shunday xonadonga kelin bo'lib tushganimga. Biror marta kamimni yuzimga solmadilar. Bilmaganlarimni o'rgatdilar, yaxshimni oshirdilar, yomonimni yoshirdilar. Bolam diye ikkita onajonim, ikkita qanotim bo'lib bizni oyoqqa turg'izdilar. Xonadonimizni farishtalari, yuzi nurliklarimiz, sehrli so'zliklarimiz. Onajonlarim, bergan tarbiyalaringiz uchun ming rahmat. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Dunyo turguncha turinglar. Allohim nasib etsin, kuch-quvvat bersin, davlat bersin. Shu yoqqacha yetib keldik, bundan buyog'igacha ham kuch-quvvat bersinki, ikkita onajonimizni umra safarlariga, haj safarlariga yuborib, qaytishlarida bir ihson to'ylarini qilib, chiroyli qilib kutib olib, yubiley to'ylarini qilib berishlik nasib etsin. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Saratonni issiqni issiq demasdan, qahratonni sovug'ini sovuq demasdan, o'zlari yemay yedirdilar, o'zlari kiymay kiydirdilar. Bolam deya tinimsiz mehnat qilgan jannatlarim, onajonlarim. Yuzlariga termilib qarasam, onajonlarim qarib boryapti, qaddilari bukilyapti, peshonalariga ajinlar, sochlariga qorqiroqlar tushyapti. Kimni deya? Biz farzandlarni aybu xatolarimiz, g'am, tashvishlarimiz qaddilarini bukmayaptimi? Onajon, xatolarimiz bo'lsa ming bor uzr so'raymiz. Hecham xastaman, bemorman demang. Shuncha mehnat qildingiz-ku. Endi bundan buyog'iga faqat rohatimiz ko'ring. To'ylarimizda boshqosh bo'ling, duo qilib turing. Hoja ona bo'ling, onajonim, sizni yaxshi ko'raman. Bugun hayotda nimagaki erishayotgan bo'lsak, barchasi onajonimni duolari ila. Onajonlarim joy namozlar ustida, dasturxonlar boshida bilaklarini duoga ko'tarib, yo Rabbim, farzandlarimda omadini bergin, baxtini bergin deya aytgan so'zlari ila tuproq olsak, oltinga aylanyapti. Oltin boshimiz omon bo'lyapti. Onajonim, rahmat sizlarga. Boshim yerga tekkincha ta'zim qilaman. Bugun nimanaki sizga sovg'a qilsam, dunyoni shodliklarim oyog'ingizda ostiga sotsam ham bir kunlik allalarim qarzini uzolmayman. Bir parcha etligimizdan, hayot nimaligini bilmaganimizdan bizga parvarish qilib ta'lim tarbiya berdilar. Og'zlarida chaynab turgan halol luqmani bolamga deya ilindilar. O'zlari eski yupunda yursalarda, o'g'lim jo'ralardan kam bo'lmasin, qizalog'im dugonalardan kam bo'lmasin, eldan xalqdan kami qolmasin deya borlarini berdilar. Umr oqar daryo ekan, o'tib boryapti. Onamni gulday umrlari o'tganini ham sezmay qoldik. Ishlarim yurishib ketsa galma-gal, kamlarim g'amlarim bo'lsa butul hal. Dunyoni bir chetga qo'yib, eng avval onajonlarimni Makkaga olib boraman. Kaftida qadog'i ketmagan hamon, men nodon qadriga yetmagan hamon, mehrimga hech davo etmagan hamon onajonlarimni Makkaga olib boraman. Qo'yganman ko'nglimning ko'ngliga solib. Orzuyim ushalmay ketmasin qolib, yil bo'yi ortimga orqalab olib onajonlarimni Makkaga olib boraman. Men yomon u yaxshi ko'rgani haqqi. Bormasam kelib hol so'rgani haqqi. Jonidan menga jon bergani haqqi. Onamni, onajonimni Makkaga olib boraman. Dunyoni ortidan ketsam gar yuroq. Kutguvchim ko'z yummay o'chirmay chiroq. Yuzida ajinlim sochlari oppoq.
farishtalarimni Makkaga olib boraman. Onamdek mehrli kishim bormi yo'q? Bulay kim ulchalik menga zormi yo'q? Chin do'stim, farzandim, jigar yormi yo'q? Farishtalarimni Makkaga olib boraman. Faslning farqi yo'q. Yoz, ko'klam, kuz, qish. Aytingchi dunyoda bitganmi hech ish? Ketib qabri uzra ummasdan qamish. Onachorlarimni Makkaga olib boraman. Jilmayar, jilmayar ko'nglida yashirin arzi. Bo'ynimda osiqlik, farzandlik qarzim. Allohning xohishi, mu'minlik farzi. Onajonimni Makkaga olib boraman. Onajon, hecham xastaman, bemorman demang. Davralarimizda to'rda turing, kulib turing, o'ynab yuring, biz sizni yaxshi ko'ramiz. Onajonisini yaxshi ko'rganlar bitta chiroyli qarsanglar, darak qilmaysizlar. Dunyodagi eng chiroyli guldastalarimiz mehrdan yaralgan. Ajoyib guldastalar taqdim etish istagida turibdilar. Aslan akamni tabriklarini, Dilbar opamizni tabriklarini qabul qilib olasizlar. Marhamat qilamiz, chiroyli qarsak yelar sadosi ostida. Qilmoqchi bo'lsa, onajonlarimiz, beg'uborlarimiz aytadi, bolam, menga xarajat qilmagin, umring uzoq bo'lsin, bolangga olib borgin, yaxshi kuning ko'p bo'lsin deb niyat qiladilar. Faqat bizni o'ylaydilar, o'zlarini o'ylamaydilar. Quvonchli kunlaringiz ko'p bo'lsin. Sizlarning duolaringiz bizga eng katta boylik. Hozir sizlarni xursand qilish uchun yana bitta alohida tayyorgarlik ko'rganmiz. O'ylaymizki, sizlarga yoqadi, sizlarni xursand qiladi. Bitta qarsak cho'zsanglar, men bir insondan obatni qabul etaman. Tashqarida ming hayajon bilan Oygul qizni o'zlari kutib o'tirdilar. Bu jonlarimni xursand qilaman deb marhamat qilamiz. Qarsangilar sadosi ostida kutib olamiz. Ertak qahramonlari bilan bayramingiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Oygul, marhamat.
qilganmiz. Azizlar, keling, hammani bir davra raqslarga chorlasa opa-singillarimizni shuq-shuq qo'shiqlarimizni sizlar uchun havola etamiz. Bayram bayramda to'y-to'y deb bo'lsa, marhamat qilamiz. Ketdik birgalikda shuq qo'shiqlarimizga. Davom etamiz. Marhamat. Xonajonlarimiz sizlar uchun. Marhamat ana shu mehmon kelinlarimiz ham davomli shohsupalarga taklif aylaymiz. Kelinlarimizni bugun chiroyli ta'zimlari barcha-barchangizga armug'on bo'lsin. Kelinlarimiz kelinlarning sarasi oy yuzida ko'rinadi qoshlarining qorasi. Iloha, iloha jannatda yursin kuyov bilan kelinlarning tuqqan onalari. Kelinlarimiz allada Adabla asırlar müllede, karşız bilen, kızızlı savleti var. Silene agen yigitlerini devleti var. Silene agen yigitler sıra olmasın. Kollarızdan çay içip tuydum demesin. Egilip tezip tekez kübeleriniz kayrılmasın ilahım. Katarıdan, katarıdan kem kılmasın hıdayım. Gelgusiyin kuş pişikle tebretiştik. Kaynağına güvenlerinizge. Ona cüallarınızı bu cüallarınızı nasip eylesin. Bugün Dilberhan, ana şu muhtaba kelelerimizi atıp, noyob sovg'alar tayyorlaganlar. Merhamet ana şu sovg'alarını takdim etişlerine icazat veriyoruz. Kızlarım yedip yaşın. Ayol kişi için bu dünyada iki sanat var. Biri keçirin soruyu biliş sanatı. Biri ise keçire oluş sanatı. Ana şu ikkala sanatını mükemmel ilgilenseniz, Kızlarım, bat ham sizdeki, tat ham sizdeki. Tabi anbarım, şükürdiniz. İki diden salvarım, şükürdiniz. Siz için ayı küllermiş tadı. Can balalarımın kaylıkları, canan kelinler şükürdiniz. Yılıtsın, oğuldur kızdır farzat versin o çile grızalar kılıp sıranı yana konadalar geçerleştik Dilberhan'a nasip eylesin. Bugün kelimizi kirayli tazımları Dilberhan'a, Aslancan'a, bu uçalarına armuğan olsun. Merhamet tazımlarını kabul kılıp olasınlar. Yukarıda kelimizi yılıtsın oğuldur kızdır farzat versin o çile grızalar kılıp sızlı yana konadalar geçerleştik. Dilberhan'a nasip eylesin. Bugün kelelerimizin çuvali tazımları barcha-barchalaringizga armug'on bo'lsin diye marhamat kelelerimizi davramız to'rlarga taklif eylab kelinlik davralarını çuvali sürüşlerine icazat veremez. Da bu kim? Biraz bulsa da sizden yaşı ona bulsun. Yaşı beke bulsun diye katkılık kıladığa kaynağına alacağınız. Dilberhan, kelin bilan xonadoningizga qutu barokat, fayzu tarovat, mehr, sadoqat kirib kelganligi rost bo'lsin. Qiz poshsha, kelin muborak bo'lsin. Qaynona degan martabalar muborak bo'lsin. Yetti yot begona edi joningiz, ana endi qo'shilib ketar qoningiz. Yaxshingizni o'rab oldi yomonlari, bolangizni bo'lsin boshi omonlari. O'zbegim yig'ib terib to'y qiladi, topganim elga dasturxon qiladi. Ikki yoshda aqti paymonlari bir bo'lib, qudalarni ming yil qadrdon qiladi. Iloho,
Ming yillarcha qadrdon bo'linglar. Kelinlar, kuyovlar, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, mehmonlar. Qizim shuyga kelinmas qizib kelsin. Qadam bilan qizil hayotim ko'rsin. Bu ish mahalla beshiga qizib kelaylik. Mehmonjonlar, mehmonlar. Mana bugun o'g'lim Umidjonni, kelinimni chalandizga xush kelibsizlar. Hammalaringizga rahmat. Ikkita onajonimga ham duolari uchun mana bugungi kunimga yetib keldim. Yordam onajon, dunyo o'tirguncha turing ikkalangiz ham. Ikki yoshga baxt tilayman. Kelin muborak bo'lsin. O'g'il tug'ib kirgan, orzu havasga berilgan. Salom salom yo'yon, kelin salom yo'yon. Qabulaylay qaynonas, sizga salom yo'yon. Salom salom kelin salom, qaynonalarga salom. Sizlar muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin, marhamat. Tilozraklar taqdim etyaptilar tashqari bag'dog'larni. Mana shu yerda aytilgan chiroyli pand nasihatlarni qizimiz quloqlariga oltin bag'dog' qilib taqib olsinlar deya chiroyli tilozraklar taqdim etyaptilar. Qaynotalarini sovg'alari qabul qilib olasiz. Nazreklar muborak bo'lsin. Mana qaynotalar kelinimizni sovg'alarini ham qabul qila olasiz. Muborak bo'lsin. Qiz farsha, kelin muborak bo'lsin. Marhamat, Dilbar xonim sovg'alari. Qo'llari to'lmasin deya tilo zangirlar qo'llariga hadya etyaptilar. Brasletlar. Marhabat. Muborak bo'lsin. Qaynota onajonlari sovg'alari. Qo'llari qolmasin deya tilov zikrlar. Qo'shaloq tilov zikrlar. Tilla ziraklar. Muborak bo'lsin. Sovg'alar muborak bo'lsin. Qosim tabog'im, uchog'im, kiprigim soyasida o'stirgan farzandim, dilbandim sizniki deyaptilar. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Qiz posha, kelin muborak bo'lsin. Ta'zimlarni qabul qilib olasiz. Ana shu qaynona qaynotangizni chiroyli xizmatlarini tiling, duolarni olishga shoshiling. Duo olgan edi aziz deydilar. Bye.
bilan.